qolsin oli. Kimnidir baxt quchar-kan, kimnidir dard quchar-kan. Sabr qilsang bir kuni barchasi o'tar-kan. Bu dunyo armonli, bu dunyo sinovli. Kim yashar kulgu bilan, kim yashar qayg'u bilan. Sabr qilsang bir kuni barchasi o'tar-kan. Barchasiga yurak chidar-kan. Chin do'stingiz sizni sotsa yig'lamang. Kimdir yolg'on tuhmat otsa yig'lamang. Bu sinov yuragingiz tirnamang. Dunyo kulfat berar umr yo'llarida bizni sinov o'tarkan. Bu dunyo armonli, bu dunyo sinovli. Hayot kimga omad berar, hayot kimga kulfat berar umr yo'llarida bizni sinov o'tarkan. Bu dunyo armonli, bu dunyo sinovli. Hayot kimni sinar ekan, hayot kimni siylar ekan. Sabr qilsang bir kuni barchasi o'tar ekan. Sinovlarga yurak chidar ekan. Bu sinovlar jonga botsa yig'lamang. Boshingizdan omad ketsa yig'lamang. Bu sinov yuragingiz tirnamang. Dunyoning sinovlari bu. Omadsizni tashlab ketsa yig'lamang. Yaqinlar ham g'iybat otsa yig'lamang. Bu sinov yuragingiz tirnamang. Dunyoning kechirasiz. Siz O'tkir Qilichovmisiz? Salom. Ha, menman. Siz tarixxonadan dars berasiz-a? Aha. Tinchlikmi? O'zingiz kim bo'lasiz? Mening ismim Adiba, ssenaristman. Men o'qituvchilar hayoti haqida ssenariy yozmoqchi edim. O'qituvchilar haqida? Yaxshi fikr-ku. Kino olinarkanda bizning sohamiz haqida ham. Ha, shuning uchun siz bilan suhbatlashmoqchi edim. Men sizga nima aytishim mumkin? Mana qanchadan qancha ustozlarimiz bor, ko'plab mukofotlarga erishgan. Shular haqida yozsangiz bo'lmaydimi? Menda ssenariyz uchun pichoqqa ilinadigan biror jihat bormikan? Yo'q, bilasizmi, men aynan siz bilan suhbatlashmoqchi edim. Nega desangiz, bugun jamiyatimizda erkak o'qituvchilar kamayib ketyapti. Lekin siz jasorat bilan shu kasbni olib boryapsiz. Bu ham qahramonlik. Shu sababli aynan siz men izlagan qahramonsiz. Ha, shunday deng. Bo'lmasa yuring, ichkarida bafurja tushuntirib berasiz. Qani, marhamat, yuring. Qani, marhamat. Xonangiz menga juda yoqdi. Tarix fanidan dars beradigan o'qituvchining xonasi ekan. Rahmat. Salomat bo'ling. Qani, marhamat. Rahmat.
Qani bo'lmasam? Xo'sh. Demak, savol-javobni boshlaymiz. Qani, marhamat. Bilasmi, mening dadam ham o'qituvchi bo'lganlar. Akam ham shu sohada o'qidilar, lekin afsuski ular shu kasbni tanlamasdan biznesni tanlashgan. Savolim shundan iboratki, nimaga aynan siz o'qituvchilik kasbini tanlagansiz? Men bilasmi? Bilasmi, bu kasbni tanlashimga sabablar juda ko'p. Menda ham xuddi sizga o'xshab, dadam shu sohada ishlaganlar. Shu sohadan nafaqaga chiqqanlar. To'g'ri, bugungi kunda ko'pchilik erkaklarimiz bu sohani tark etishyapti. Bu juda ham yomon albatta. Lekin men juda ham yoshligimdan o'qituvchi bo'lishni orzu qilganman. Shu sohani vakili bo'lishni qattiq xohlaganman. Va men yaxshi ko'raman sohani. Bilasizmi, Dibaxon? Oila bu jamiyatni bir bo'g'ini hisoblanadi. Xuddi shu kabi o'quv muassasalari ham bir oiladir. Har bir oilada ham ota, ham onaning tarbiyasi muhim bo'lgani kabi, o'quv muassasalarida ham ayol o'qituvchi bilan erkak o'qituvchini ham o'z o'rni bor. Rahmat. Xo'sh, keling dastlabki suhbatni birinchi ish kuningizni esga olishdan boshlasak. Mayli. Birinchi ish kunim hali ham kechagidek esimda. Assalomu alaykum. Ha, va alaykum assalom, O'tkirjon, keling, keling. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Hujjatlaringizni ko'rib chiqdim. Milliy universitetni juda muvaffaqiyatli tugatibsiz. Hayajonlanyapsizmi? To'g'risini aytsam, ha. Ha, albatta. O'qituvchilik juda ham mashaqqatli, mas'uliyatli kasb. O'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Endi Nigora Mamadovna, siz xavotir olmang. Xudo xolisi eplab ketaman. Chunki meni ota-onam ham aynan shu kasbda ishlashgan. Demak, ota-ona kasbini davom ettiryapman. Shunaqa, shunaqa. Juda yaxshi. Bo'lmasa siz rahbarlik qiladigan 3-kurs talabalari bilan uchrashamiz. Yaxshi bo'ladi. Hurmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Xo'p, hammanglar yaxshi dam olib keldinglarmi? O'quv yilini birinchi kuni bilan sizlarni tabriklayman. Bugundan boshlab sizlarga ham kurs rahbari, ham tarixdan dars beradigan domlalar O'tkirbek Qilichev. Voy, Gulnora ham boshqa kurs oldilarmi? Gulnora biz farzandli bo'ldilar. 3-chi bosqichda O'tkirjon sizlarga rahbarlik qiladilar. Savolingiz yo'qmi? Savolingiz bo'lmasa, O'tkirjon, marhamat, boshlashingiz mumkin. Rahmat. Jim, bu qanaqasi? O'ylaymanki, ancha ulg'ayib qoldinglar, a? Domlani tajribasi yo'q. Yangi domla deganlarni, yo'lida yurmaganlarni xafa qilib qo'yishim mumkin. Tushunarlimi? Ha, keyin O'tkirjon, Mohina meni qizim. Hamma bolalarga bir xilda tartib qo'llaysiz. Xo'p bo'ladi. Bo'pti, sizlarga omad. Mayli. A. Yana bir yangilik bor. Bu yangilik? Ayo, bu yangilikni endi O'tkirjon, o'zingiz bularga tushuntirib qo'yasiz. Bafurcha ustoz bilan gaplasha olasizlar. O'sha yangilikni o'zingiz tushuntira qoling. Aytdim-ku, O'tkir akalar bilan bafurcha gaplashasizlar deb. Omad tilayman. Bo'pti. Rahmat. Sog' bo'ling. Mohinur, ona uyda ham shunaqa qattiq qo'llarmi? Qattiq qo'l bo'lsa senga nima? Yo'q, men ularni bilaman-ku. Ular juda ham mehribon. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Bugundan boshlab sizlar meni nafaqat o'quvchimsizlar, balki bolamsizlar. Chunki sizlar bilan mening ham bolam o'qiydi.
o'qituvchining bolasi bo'lish ikki karra o'quvchi bo'lish degani. Qayta-qayta o'qiysizlar va eng a'lochi o'quvchi bo'lasizlar. O'zingiz uchun ham, men uchun ham o'qiysizlar. O'qituvchining bolalari faqat va faqat a'lo baholarga o'qiydilar. Tushunarlimi? Ha. Bo'lmasam darsimizni boshlaymiz. Daftar ro'chkalarini olinglar. Endi o'tkir adasi bizga dars o'tarkanda. O'tkirga mazza 5 olib uradi. O'tkir endi bizga adin dars o'tarkanlardi. Xo'sh, aytishlaricha kollejning eng oldi guruhlaridan ekansizlar. To'g'rimi shu gap? To'g'ri aytibdi, biz eng zo'rimiz. Eshitdim. To'polonda ham birinchi ekansizlar, to'g'rimi? Unda kelinglar, sizlar bilan yaqinroq tanishib olamiz. Xo'p. Ahmedov. Men. Abduhamidov. Men. Yaxshi, o'tir. Muhammadiyeva. Men. Ismoilov. Men. Yaxshi. Xo'sh, endi gap bunday. Kollejimizda talaba qizlar o'rtasida eng mohir, eng iste'dodli, eng bilimdon qizlarimizni tanlov bo'lib o'tyapti. Guruhimiz qizlari orasida fanlarni a'lo baholarga o'zlashtirayotgan qizni aniqlab olishimiz kerak. Shosalim nima deysan? Ustoz, men bilmadim. Hamma yaxshi o'qiyapti. Ayniqsa Mohinoning baholari 5, bitta ham 4 yo'q. Qachon qaramay, Mohinur, Mohinur deyishadi. Hamma ham direktorni qizi bo'lsin ekanda. Bu nima degani? Nima, sen ham da'vogarmisan? Nima qipti? Mohinurdan qayerim kam? Baribir bilming kamda. Shunaqa degan, buni hali ko'ramiz. Men ham shunday fikrdaman. Demak, tanlovda Mohinur Muhammadiyeva ishtirok etadi, shundaymi? Ustoz, men ham tanlovda qatnashsam bo'ladimi? Ustoz, Aziza qatnashadigan bo'lsa, men qatnashmayman. Mayli, Aziza qatnasha qolsin. Yo'q. Qani ikkalangiz ham o'tiring o'rningizga. Men rahbariyat bilan maslahatlashib ko'raman. Agar bir guruhdan ikki ishtirokchi ishtirok etishi mumkin deysa, har ikkingiz qatnashishingiz mumkin. Agar faqat bitta ishtirokchi kerak deysa, unda hammamiz maslahatlashib ko'ramiz, to'g'rimi? Mumkinmi? Ye. Yaxshi. Keling, keling, marhabo opa, keling. Biz o'quvchilarimiz bilan tanlov masalasida gaplashib bo'ldik. Uzr, sizga dars vaqtingizni oldim. Yo, yo. Endi menga ruxsat. Hech qisi yo'q. Marhamat. Harakatlaringiz sust. Sen raqibning zarbasini oldindan his qila bilishing kerak. Mashg'ulotlarda ham? Hammasi mashg'ulotlarda hal bo'ladi. O'ng qo'lingni ishlata olmayapsan. Tinchlikmi, urib oldingmi? Ha, kecha ko'paytirib yubordim. Farhodning zarbasi qattiq tekkan. Kuchingni bekorga sarflamagin, toliqib qolasan. Asosiysi zarba. G'olib bo'lish uchun 24 soat ishlash shart emas. Aqlni ishlatish kerak. Keyin raqib seni his qilib tursin. Ustoz, harakatlarim samara berishi kerak. Samara beradi. Mas'uliyatni his qilishing kerak. Qolaversa, chempionatga ham mendan oz qoldi. Qani, davom etamiz. Yaxshi, yaxshi. Ha? Maftuna! Maftuna, to'xta. Maftuna. Nega shuncha chaqirsam ham qaramaysan? Yana kech qoldingiz. Uzr, darslarim ko'payib ketdi-da. Doim shunday deysiz. Oyim bo'lganlarida meni hammadan oldin olib ketgan bo'lardilar. Xo'p, boshqa kech qolmayman. Xohlasang, senga xodok yoki shokolad olib beraman. O'zi pulingiz kam bo'lsa kerak, tejab bittasini olib bersangiz ham yetadi. Voy, jinni voyim. Xo'p, mayli, ketdik, yur. Sen xafa bo'lma, hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Oyim kelsinlar, aylantirgan olib chiqarlar.
To'g'rilay boryapsan? Nega? Yo'q, bitta o'zim borgim yo'q. O'rtoqlaring bilan birga borgin. Xo'p, oyijon. Ochchingni. Bolalar bilan urushmayapsanmi, o'g'lim? Yo'q. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingmi, qizim? Rahmat. Oyijon? Ertaga bozorga tushamiz, a? Bu gap yana qayoqdan chiqdi? Axir, yaqinda musobaqaga borsam, hali ham bunday paketlarni ko'tarib yurmayman-ku. Yaqinda sportchilarga o'xshagan sumka olib beraman degandingiz-ku. Olib beraman, o'g'lim. Olib beraman. Mahnur, senga bir narsa kerakmi? Rahmat, oyijon. Yo'q, kerak emas. Qizim, senga nima bo'ldi? Biror gap bo'ldimi? Yo birov seni xafa qildimi? O'zim, oyijonim, darhol qayerdan seza qoldingiz? Endi onayman axir. Onalarning yuragi hamma narsani sezadi. Opa, yoki sizni kimdir xafa qildimi? Ayting, o'zim gaplashib qo'yaman. O'zimiz sportsmen ukajonim. Xo'sh, qani gapirchi, nima gap? Men maqtanchoqmishman. Kim aytdi shu gapni? Guruhimizdagi Aziza. Uni aytishi bo'yicha men o'zimni ko'rsatgan emishman. O'qituvchimiz uga vazifalarni so'raganlarida o'zi javob bera olmadi. Men hammaning oldida qo'l ko'targanim uchun o'zimni ko'rsatgan bo'lib qoldim. Axir bu tuhmat-ku, oyi. Qo'yaver qizim. Sen uning gapiga ahamiyat berma. Endi javob bera olmagandan, uyalgandan alam bilan shunday degan bo'lsa kerak. Eng muhimi yaxshi o'qishing, yaxshi bilimli bo'lishing. Endi senga u jahl qilgan bo'lsa, mana ko'rasan. Uyiga borib yaxshilab tayyorlanib keladi. Yaxshi o'qishga harakat qiladi. Ko'rasan. Shunaqamikan, oyi? Albatta shunday qiladi. Sen kayfiyatingni tushirma. Hali yarashib ketasizlar. O'zi sinfdoshlari ichida shunaqa bo'lib turadi. Ha, oyijon aytgancha, maktabimizda tanlov bo'lib o'tar ekan. Unda men ham qatnashar ekanman, ustozim aytdi. Bu yaxshi. Shunaqa degan. Zo'r qopa, siz g'alaba qozonishingiz uchun yaxshilab tanlashingiz kerak. Ha, albatta. G'alaba qozonish uchun jiddiy tayyorgarlik ko'rish kerak. Albatta. Ketyapsam. Bo'pti, men ketdim, onajon. Bo'pti. Yaxshilab qorningni to'zg'izmading-ku, o'g'lim? Rahmat, rahmat. Sport mashg'ulotlaridan oldin to'yib ovqat yeb bo'lmaydi, oyijon. Keyinroq yeyman. Bo'pti, yaxshi borib kel. Mayli, yaxshi bor. Sen ham xayoling qochib o'tirmasdan ichkariga kirib kiyimlaringni almashtir. Soat 5 da kollejda majlisim bor. Xo'p, oyijon. Keyin kechga bir yaxshilab dimlama qilib qo'ygin. Bilasan-ku, akang yaxshi ko'radi. Xo'p, bo'ladi, oyijon. Mayli, yaxshi borib keling. Voy bolam, ey. Qani choyga qara. Rahmat, oyijon. Maktabdagi ishlaring bilan charchab qolmayapsanmi? Yo'q, sekin eplayapman, oyijon. Voy, aylanaysan. Rahmat. Ustozlik qilish qiyin emas ekanmi, o'g'lim? Endi atirib so'rayapsizmi? Nega unaqa deyapsan? So'rash mumkin emasmi, bolam? Endi 45 yil o'qituvchilik qilgan odam. Oson emasligini mendan yaxshi bilasiz-ku, dada. Ha, bilaman. Ammo sen qiyinchiliklarga chida, bolam. Keyin albatta rohatini ko'rasan. Ayniqsa bir kun kelib, sen o'qitgan o'quvchilaring aqlli, bilimli bo'lib, elni og'ziga tushsa, o'qitgan ustoziga rahmat desa, qiynalganlaring butunlay chiqib ketadi. Dunyoda sendan baxtli inson bo'lmaydi, bolam. Ha. Ha, to'g'ri aytasiz, dadasi. Voy ana, nevaramiz ham kelib qoldi. Voy asal qizim. Hay jonim, yaxshi bo'lib keldingizmi? Abizam sog'indiksizmi? Qani, qani bobosiga borsin-chi. Ocham, ocham, ocham. Voy asal qizim. Voy dod, mana go'zalligini qaranglar a. Ha, men sizni sog'indim. Siz hammi? Qayerdan kelyapsizlar? Oq xalat kiygan doktor opaning yonida. Tinchlikmi qizim?
Mana oyi. Rahmat. Bolam. Elyorjon kech keladigan odat chiqardi. O'zing yaxshilab gaplashib qo'ysang bo'lardi. Bo'pti oyi. Kesin gaplashaman. Oyijon, Elyorjon yosh bola emas, o'rtoqlar bilan yurgandir. Endi bolam yomon bolalarga qo'shilib qolmasin deyman-da. Keyingi pushaymon o'zingga dushman deyishadi. Hali yomon yo'lga kirdi-yu, biz bexabar qoldikmi? Ey. Bo'ldi qil. Albatta. Bola aziz, odobi undan aziz deyishadi. Kech kelishi birinchi marta emas. Keyin o'qishga ham mashinada yuboryapsizlar. Nima oyi? Siz ataylabdan janjal chiqaryapsiz. Bo'ldi-ya. O'chir ovozingni. To'g'ri gapiryaptilar oyim. Sen-chi o'zi bolani taltaytirib yuborgansan. Nima? Men ortimda olib ketmanmi? Keyin u tengilar mashina minib yuribdi. Bu esa siz obro'yingiz bilsangiz. Agar mashina minish obro' olib kelsa, qo'shnimiz Salimjon o'g'liga mashina olib bergan. Bir hafta bo'lmasdan avariya qilib, mana qo'ltiq tayada yuribdi. Guldek bola chola bo'lib yuribdi. Xo'p, urushing. Mashinada emas, avtobusda qatnaydi. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Va alaykum assalom. Keldingmi bola? Menga qara. Qayerda yuribsan? O'rtog'imnikida. Darsdan keyin borib dars qiluvdik. Qaysi o'rtog'ingnikida? Shoh Salimlarnikida. Oyjon, eshitdingizmi? Darsda ekan. O'zi, oyi, eshingizdami? Men ham yoshligimda bir-birimizkiga borib o'rtog'larimizkida dars qilardik, ertalab qaytardik. Ha. Unda kichkinalar kattalarni hurmat qilardi. Ha, mayli. Eson-omon kelibsan, shunisiga ham shukr. Oyjon, bu nima deganingiz? Endi oyim xavotir oladilar-da. Albatta, xavotir olaman. Ha? Menga qara. Sen ham ikkinchi kechga qolmagin, vaqtida kelgin, xo'pmi? Qop. Shundaymi? O'g'lim ol, choyini ichgin, hozir ovqatingni suzib beraman. Qorning ham och qolgandir, hozir. Qalay, Maftun? Yaxshimi? Ha. Baholaringchi? Yaxshi. Darslaring yaxshimi hammasi? Ha, yaxshi. Qara, mana u misollarni ham yechkin. Hozir yechaman. Maftuna? Maftuna? Hoy, Maftuna. Kinayim chaqiryaptimi deyman? Labbay, kinayim. Chiq, idishlarni yuv. Bo'l. Men chaqiryaptilar shekilli. Xo'p, mayli, baraqo. Xo'p. Yaxshi. Yaxshi. Shahlo, Maftuna idish tovoqlarini yuvyapti. Sen ham qarashsang bo'lmaydimi, a? Qani bo'l, yordamlash. Uf, oyi, ko'chaga chiqsam maylimi? Mayli, boringlar. Bo'pti, yura qol. O'ynab kelinglar. Voy. Opa, bir aylanib kelamiz. Hoy, kelin. Maftunayu ishlarini qilyapti. Shahloga ham uy yumushlarini buyursangiz bo'lmaydimi? Qarashmaydimi? Oyi. Qiz bolanichi ishga o'rgatish kerak, ko'chaga emas. Oyi.
Ular shunchaki o'ynagan chiqib ketishdi. Ko'chaga o'rgangan emas, u sizning qizingiz. Ko'chaga o'rgangani ketgan. Bo'lmasa ikkita bolasini tashab boshqa shaharga ketarmidi? Qizim axir bolalari uchun ishlagani ketgan-ku. Agar eri tirik bo'lganida, kuyov bevaqt o'lmaganida ketmagan bo'lardi. Oyi, voy, qo'ysiz-chi oyi. Yaxshi xotinga ham mana shu yerda ish topiladi. Mahi, hamma bolalar kinoga ketishdi. Men-ku pulim yo'q deb bormadim. Sen borsang bo'lardi. Bora olmayman, bilasan-ku. Oyim ishdan kech qaytadilar. Men ungacha ham darsimni, ham uy ishlarini, ham ovqat qilib qo'yishim kerak. Ha, to'g'ri, Rabina Izaura degan. Ha, to'g'ri. Mahi, oyim juda ham qattiq qo'llari. Uyda ham shunaqalarmi? Yo'g'e, nega unaqa deysan? Ular juda ham mehribon. Mahi. Senga gapiryapman. Oyim uyda ham shunaqa qattiq qo'llarmi? To'g'ri. Oyimni biroz qattiq qo'lliklari bor, lekin bu sinovli dunyodagi eng mehribon onalardan. Men bilan akam uchun jonlarini ham ayamaydilar. Axir bilasan-ku, bizaga ham ota, ham onalar. Balki shu uchun ham ba'zida biroz qattiq qo'ldirlar. To'g'ri. Voy, soat necha bo'ldi? Soat? Hozir. Voy, vahimani qara. Endigina uch bo'pti-ku. Gap bilan bo'lib vaqt o'tgani bilmay qolibmiz. Uyga borib tezroq ishlarimni qilmasam bo'lmaydi, o'rtoq. Bo'pti, gaplashamiz. Bo'pti. Oyi, oyijon, sizni juda ham sog'indim. Bilaman, siz ham sog'ingansiz. Kela qolsangiz edi. Oyi, men sizni tushlarimda ko'raman. Bo'shashim bilan o'zim telefon qilaman, bir odam bilan ko'rishishim kerak. Aha. Sen ishlarni hal qilavergin. Bo'pti, gaplashamiz. Bormasinlar. Xo'p. O'rtog'im, qalaysan? Qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshimisan? Rahmat. Ishlaring yaxshimi? Charchamayapsanmi? Rahmat. Qalay? Ishlaring yaxshimi? Yaxshi, xudoga shukr. Ishlayapman, sekin. Qiynab qo'yishmayaptimi? Yaxshi. Ha, yaxshi, yaxshi. O'zing qalaysan? Zo'r, xudoga shukr, mana. Mashina ko'rib turganingdek, uy joylarimni qilib oldim. Tabriklayman. Sen hali ham shu ishdamisan? Ha. Ishlayapman, sekin, mehnat qilaman. O'zing ham qaytsang bo'lardi. Ayo. Men biznesim yaxshi, maktabda ishlay olmayman. Bolangni kasal deb eshitib qoldim. Yaxshimi? Yaxshi, o'rta. Ha, salgina. Agar yordam kerak bo'lsa, tortim. Yo'q, hammasi hozircha joyida. Ota-onam qarab turishdi o'zi. Yaxshi. Unday bo'lsa yaxshi. Agar mabodo yordam kerak bo'lsa, telefon qilgin. Rahmat, o'rtam. Telefon raqamim bor-a? Bo'ldi. O'zingni ehtiyot qil. Sog' bo'lgin. Telefon qilib tur. Salom ayt uyingdagilarga. Kelib turgin. Xo'p. Qalaysan o'g'lim? Yaxshimisan? Yaxshiman dada. Ha, yaxshi. Yaxshi bo'lsa yaxshi. Oğlum, sendan anchadan beri bir narsani so'ramoqchi edim. Sport bilan men boksyor bo'lganim uchun shug'ullanyapsanmi yoki o'zingga ham yoqadimi? Nega so'rayapsiz? Savolga savol bilan javob berma. Ikkalasi uchun ham. Ha, yaxshi. Demak, bilasan. Ha, bilaman. Chempion bo'la olmaganingizda ko'pchilik ustingizdan kulishgan. Mana ko'rasiz dada, siz uchun ham albatta chempion bo'laman. Baraka top. Baraka top. Men senga ishonaman. Agar o'shanda qo'limni sindirmaganimda albatta chempion bo'lardim. Afsuski shu falokat bo'ldi, hammasi tugadi. Mayli.
Sen chempion bo'l, o'shanda men. Mana meni o'g'lim. Haqiqiy chempion deb maqtanib yuraman. Men senga ishonaman, o'g'lim. So'z beraman, ota. Albatta armonlaringizni ushaltiraman. Unutma, o'g'lim. Har bir yigitni avvalo o'ziga ishonchi, bilagida kuchi, shu bilan birga iymoni pok, niyati toza bo'lsagina xohlagan maqsadiga erishadi. Tushundingmi, o'g'lim? Tushundim, dada. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Assalomu alaykum. Keling, yaxshi. Marhaba, ikki og'iz gapim bor edi bolalarda. Xullas qizlar. Mohinur, Aziza. Tanlovda har ikkingiz qatnashadigan bo'ldingiz. Faqat sen san'at yo'nalishi bo'yicha, sen adabiyot yo'nalishi bo'yicha. Tanlov shartlari bilan istagan paytingiz murojaat qilib, tanishib chiqishingiz mumkin. Xo'pmi? Darsdan keyin tushib, shartlar bilan tanishishingiz zarur. Ming bor uzr. Yaxshi o'qinglar. Mayli, sog' bo'ling. Men juda ham xursandman. Azizaxon, Mohiraxon, bo'sh kelish yo'q. Mohinur, sen qaysi yo'nalish bo'yicha ishtirok etyapsan? Adabiyot yo'nalishi bo'yicha. Juda ham yaxshi. Azizaxon, senchi? Men san'at yo'nalishi bo'yicha qatnashaman. Juda ham yaxshi. Qizlar bilasizlarmi? Bor iste'dodini namoyish eta olgan qiz albatta tanlovda g'olib bo'ladi. To'g'rimi? Yaxshi. Ba'zilar, men aqlliman, iste'dodliman. Albatta yutaman deb o'tirganlar ham bor, ustoz. Ha, men yutaman albatta. Xafa bo'lma. Bas qizlar. Aziza, Mohinur, bu nimasi? Sinfda hammani oldida uyalmaysizlarmi? Podadan oldin chang chiqarmanglar, xo'pmi? Kim yutadi, kim qoladi? Buni tanlov hal qiladi, to'g'rimi? O'tilgan mavzu nima edi? Xo'sh. Aziza, tinchlikmi? Ko'rmaysizmi bolalarim? Aytganimni qilishmayapti. Uy vazifa beraman qilib kelishmaydi. Nimadir yozsam qarashmaydi. Bilmadim, yengiligim uchun qiynashyaptimi? Siz kirib darsingizda davom etavering. Men rahbar bilan o'zim gaplashaman. Foydasi yo'q. Direktorga aytsammikin? Nima qilishni bilmayapman. Darsingizga o'tavering, aytdim-ku o'zim gaplashaman. Yo'q, menim chishlamasam kerak. Alo. Zarifa, sen misin kızım? Aleyküm assalam. Ha, yaxşı. Hamması yaxşı. Uzin tuzin misin? Aa, şuna kadayım. Menge kara kızım. Menim azam bu mu yaptı? Bolalarin ham seni juda sog'inishgan. Endi bo'ldi, kela qolgin. Bolalaringga o'zing qara. Men eplolmayapman. Ha, tez qaytmasang bo'lmaydi, qizim. Qurib ketsin o'sha tirikchiligim. Shu yerda ham ishlaysan-ku, bolam. Maosh olasan. Xo'p, tezroq ke. Oyim qo'ng'iroq qildilarmi? Kelarkanlarmi? Keladi, qizim. Akamga aytsak zo'r bo'ladi. Anajonim meni. U
o'zim. Oyijonim biz bilan parklarga boradilar. O'zimizni uyimizga ketamiz. Oying kelsa, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi, qizim. Qiynalmaymiz keyin. Hammasi yaxshi bo'ladi, bolajonim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Aga shu kunlarda negadir qizimning mazasi bo'lmayapti. Tez-tez nafas yetishmagan holatlar bo'lyapti, kuzatilyapti-da, shunga maslahatingiz kerak edi. Nima qilsa bo'ladi? Tajribaliroq bir mutaxassis bilan gaplashamizmi degan niyatda Nigora opamga aytgandim, ular sizni tavsiya qildilar. Tushunarli. Qizingiz necha yoshda? Qizim 5 ga to'ldi yaqinda. Avvallari ham shunaqa holat takrorlanganmidi? Yo'q, birinchi marta. Unda holsizlanish bormi? Tez-tez kuzatilyapti. Avvallari bo'lmagan lekin. Unda do'stim, bir ish qilamiz. Qizni oldimga olib keling. Men o'zim ko'rib, tashxis qo'yib beraman. Analizlar topshirasizlar. Analiz topshirib bo'lib, men analizlar ko'rib chiqib, sizga javobni aytaman. Bo'lmasa, aka bir o'zini olib kelaman. Mayli. Shunaqa. Rahmat aka. Ko'rishguncha. Vaqt ajratganingiz uchun. Xo'p, shunaqa qiling. Xo'p. Mayli, sog' bo'ling. Mahnur, bugun kollejda yonimga adabiyot o'qituvching kirdi. Sen unga nima deding? Nima debman, oyi? Tanlovda men g'olib chiqaman debsanmi? Yana hamma o'quvchilarni oldida? Oyi, Aziza jahlimi chiqaruvdi. Shuning uchun ataylab alam qilsin deb shunaqa degandim, xolos. Jahl qilganmish. Endi har bir talaba Mohinur direktori qizi bo'lgani uchun g'olib chiqadi-da deb yurgandir. Axir buni men sen uchun uyushtirganim yo'q. Buni shahar xalq ta'limi iqtidorli bolalar uchun uyushtirdi. Bilaman, oyi. Bilsang, nima uchun men g'olib chiqaman deding? A? Talov e'lon qilingandan buyon faqat sen direktorning qizisan. Hamma senga yon bosadi deb ko'zimni ochirmay qo'ydi. Jonimga tegib ketdi. Bugun ham hammani oldida sen direktorning qizi bo'lganing uchun g'olib bo'lasan deb senda qilgan uchun shunaqa dedim. Xo'sh, nima bo'pti shunga, oyi? Dard bo'pti. Balo bo'pti. Axir bir gapni 72 ma'nosi bor deydilar. Gapingni o'ylab gapirmaysanmi? To'g'ri gapingni ham noto'g'ri tushunadiganlar tiqilib yotibdi. O'zi shundoq ham kimlardir tirnoq ostidan kir qidirib ustimdan yozgani yozgan. Tekshiruvlarning biri kelib, ikkinchisi ketib yuribdi. Tinchgina ta'lim berish o'rniga ularga hisobot beraman. Meni ham o'ylaginda. Seni bu gapingdan keyin bilmadim, yana nechta odam ustimdan yozib yurgandir. Qiziga birinchilikni olib beryapti deb. G'olib chiqishingga qarshiligim yo'q. Jiddiy tayyorlan, g'olib bo'l. Lekin jar solish kerak emas. Nega jar solasan? Har gapingni o'ylab gapir, qadamingni bilib bos. Axir men senga shunday ta'lim berganman, shunaqa tarbiya berganman. Nega meni o'ylamaysan? Qurib ketsin shu gap-so'zlarim. El bilasmi ustoz? Shu haligi kimgadir ergashib qoldi-da u. Uni kimdir yo'lda urdi. Yo'lda institutda og'aylari bor, ana shu og'aylari buni yo'lda urdi. Bo'lmasa tuppa-tusuk bola edi. Gapga kirardi. O'zim aytardim, borgin, yaxshi o'qigin, gapga kiradigan bola, lekin pulga o'ch bo'lib qolyapti. Ochig'ini aytsam, shu kasbini davom ettirsin. O'qituvchilarning maoshi kam deb kimdir yo'ldan urdi-da uni. Shunga endi o'zingiz bosh-qosh bo'lib turasiz-da. Shu kasbini davom ettirsin. Bilimi yaxshi, hammasi joyida. A, O'tkorjon? Hammasi yaxshilikka. Boshqa yomon odatlar ko'rmadingizmi? Yo'q. Ha, bo'ldi. Ha. Ichmaydi, chekmayotgan bo'lsa. Yo'q. Unda birorta muammo bormi? Uchta to'rtta og'allarga qo'shilib qoldi shekillikda. Ha. Kim yo'lda urgan bo'lsa, shunga aytib berasiz. Bitta uraman kallasiga. Xotiramang.
خوب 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 اتکر جان خوب خیر دزمال قواستم من؟ ها آی جان مامنیم دزمال قوار بخواز قرار داده بالا گه بخشه یکی در ورشم کرده خوب یشو درب سلاما آبای زی چقر باقی؟ منم دنیا خبرلردن خبردار بولی؟ سن نمی قلسن ایشتیب همه انگلیگلرن اول خاتنلر ایشتادی کین گزیت ده یازشادی بلان همه سن سن دوگانلرنگن ایشتیب بوگن سن اللقا جان او قورینگنده داده آخر گزیت ده دنیا واقعیلرن یازشادی آیم ندگانه لر اولر نقیر دم بلسن؟ بلش هده کیرک بوسه یرن آست دگه آسمان است دگه واقعی لر نیام بلش هده بله جام میسام؟ یک میان خمیشان من من حاضر میان سلرگه اثبات لی من آن اصلا قناع ایت چه؟ راستان اتلانتیک اکیانه ده خوش یه رقمرلش صادر بولیب بعضی بر امریکا قطعاسی خوش و افریقا دولتلاری ده بعضی بر مملکتلرده سو تاشقنلاری بولیب آدملر کوچیریلدی میکن البته راست بو دونوف کونی خاتم آشیده ایچدی شتورسیده من مشلن هممسن سو باسب ترر جایلرن هممسن سو باسب قالب اوشتی یشوات که اخوالن هممسن باشق جایلگی کچروات کموش وای توبه بزن خیاتمز یخشیش قلب خدا سرسی نیش نکنر سلدن بلا قزالدن انا من قزم بلر هممسن بلشدم سوخجانه قلیه خیلی یخشه ما آلمه رحمت جوده گم شیرن بابام نه باغلاره دن من شیر بلمه من سیزلرنه آلمنگیز خاملگیمده قالمنگیز نار دای وای که اخشم سر وای قرنم دید قلمنگیز یخشیر اکم مینی بابام نکات دی باغلاری بار من یم آبارسی خیم آبارمان من تشکرچه من هم یشکرمان آلمه شیرینمی دیگم اثر دنم شیرین خواهشون قد قنه چوه آب کیمده ما قزیم حاضر ایتم حاضر دادم هم مسئله گی چون مادم یادم لشاری قیسی مسئله گی منم بود خوش یت کره بیش نه چیوز؟ یت کره بیش 35 خوش خوش بیشتن تو غریه چی بسن اغلم؟ برکل اوز اقلین که بایب کت یابده ده سیز یاردن برسنیز آنسان یچم من همه بولرنیم یچیب کسین گروه بیره من خوب ما؟ ها بارا خور بلمگن این او پایندنم سوره اور خوب دده جان ها، الیار نگدر کچ خواب کتده، قیاقه کتده ایکن کچشنه، قاقه بارشنه ایتمو مده؟ یوک، ایتماده دادسته اوشه، استخانه ده بولسه کرده بونه بنده آخ تیرگب کسیز یخشی بولرده دادسته ها، مایلی، قویه بیر، شلی بیرسن ازگینه اقلی کرسن آدم بوسن، ازگینه پیشاد ایش بلن ای آب رویزه اویلین تانش بلش لکورسه نمه دیده تانش بلش هنمه آر نامستان اول دراده که بنا قده
Nimasiga namus qilyapsan? Ishlayapti. Halol bo'lsa. O'rtoqlarimni oldida bir kuni ustaxonaga ketyapman ishga deydi. Kerak emas menga. O'tgan kuni ustaxonada dugonam ko'rib, nima pulga zo'riqib qoldinglarmi? Dedi. Gap qistirdi. Yer yorilmadi, yerga kirib ketmadim. Dadasi? Ha. Avvalgi o'rtoqlarga qo'shilib, kafema kafada deb yursa, obro'y ortib qoladimi? Men shunday bo'lsin deyapmanmi? Hammasiga o'sha o'qituvchi aybdor. Sen yaxshisi o'qituvchisiga borib rahmat degin. O'g'lingni to'g'ri yo'lga soldi. Ha, qiyin bo'lsa ham ishlasin. Pishadi hamcha. Nima? Sizni obro'yingizni o'ylab gapiryapman. Dars qilsin, o'qisin deyapman-da. Ha, xo'p, xo'p, xo'p. Kesin gaplashib ko'raman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keldingmi qizim? Ke. Ukang keldimi? Ha, keldi. Yungan kirib ketdi. Yuvinib qos chiqib qolsa kerak. Mana javob keldim, dada. O'qishlaring yaxshimi o'zi? Ha, rahmat, dada. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizmi? Va alaykum assalom. Ke. Va alaykum assalom. Ke, o'tir. Yaxshimisan? Rahmat, dada. Kech qolib ketding, Elyor? Ha, bugun biroz ish ko'payib ketdi. O'shanga xo'jayinimiz bugun men bilan sen ham qol dedilar. O'shanga kech qolib ketdim, dada. Ha, endi to'g'ri. Hunar o'rganganing ham yaxshi. Kelajakda institutga kirish haqida ham o'ylash kerak. Tayyorgarlik ko'ryapsanmi? O'ylab qo'yganman. Xudo xohlasa repetitorga qatnayman, dada. Yaxshi. Bulg'urasam ish qilib. O'tkir ekamda kitoblarning audio variantlari bor ekan. Uni eshitib, kishimni ham, uni ham baravar olib ketaman. Eplaysan ish qilib? Ha, men ham o'tkir ekamga o'xshab tarixchi bo'lmoqchiman. Ha, yaxshi. Faqat yaxshilab o'qigin. Vaqt ko'rsatadi o'zi. Day deb yurmagin yana. Xo'p, dada. Rahmat kat ekan. Mayli, sog' bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Tog'a, menga ham o'rgating. Xo'p, to'xtab tur, to'g'rilab oling. Aka, charchamayapsizmi? Yo'q. Yasha jiyan, supuryapsanmi? Yaxshilab supurgin, xo'p. Mabetlarni ham yaxshilab supurgin, xo'p. Abdurahmon, bo'lib qoldi mashina? Ha, bo'lib qoldi. Tez bo'lgin, ish bor. Tez bo'l. Oyim keldilar. Voy, oyijon. Oyijon. Voy, qizni juda ham sog'inib ketdim, o'zim oyijonim. Assalomu alaykum, oyi. O'g'lim, bolajonim. Oyijon, Nozanin? Nozanin. Voy. Chiqdi, senim keldi shekilli. Oy, yaxshi keldingizmi? Mana keldilar. Voy, o'zim o'rkilay seldi. Voy, sog'inib ketding. Qiynalma deysan uchun. Qiynalma deyman. Voy, o'zim o'rkilay. Sinib yaxshimisan? Qoshqog'i yaxshi keldingmi? Yaxshimisiz. Sog' bo'lgin. Yaxshi kelgan bo'lsang bo'ldi. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi keldingizmi? Mana oyigam kelgani yaxshi bo'ldi. Assalom. Ayangam keldi. Yaxshi keldingiz. Sanamon keldi. Mana ishlab keldi. Bolalaringga o'zing bosh bo'lgin, ilohim. Yaxshi kelganingiz bo'ldi. Yura qol. Keling. Yur qiz. Yuring, yuring. Voy, o'zim o'rgilay senda. Bo'ldingmi? Ishga kech qolyapman. Hozir. Papkamni tayyorladingmi? Parfilimni? Hozir. Ichidagi hujjatlarni ham sop qo'yish esingizdan chiqmasin. Hammasini sop qo'ygin. Bir donasi ham qolib ketmasin. Xo'p. U hammasi muhim hujjatlar, tushundingmi? Dada, bizni ham olib keting. O'g'lim, juda ham ishga kech qolyapman, to'g'risini aytsam. Adajon, bugun sinfimiz bilan teatrga borar ekanmiz. Pul bering.
راستم خنگ تئاتر کن. کاواکوای بلند چنگ باي. کاواکوای بلند چنگ باي. ها بذار پایت مزدیم وش سپیکتکل کوی شرده. ها یعنی سپیکتکل کوی زیب ماست میده. سلام چه سلام؟ ها سس کردیم بوسانگیز بذار کردم گم ما. آب بذار چون یعنی ده. پارتیل ما. بیا قلم. بار کلا قسم. ها بیارم من بیارم من. ها یادم نکیو ترلپت. خماسی یاشم؟ وکشی یاشم؟ اکیمی وکشی کتیب ما. خا یاش بار کی کنسیلم؟ آپل بیار میسیز ما. ها یادم نکیو ترلپت. مه آن رحمت اکی جم مه منم سنگی قزم رحمت یخش بارب کلیلر یخش بارب علیم کلیلر اوخشلر یخش کتی یپدو مه رحمت کرسومزگی ینگ یوختو چکیگین تارختن درس بریابدو جده هم قط قول قط قول بگینه جده هم یخش کو سبب برچه خوچلر بیش بخاگی الو بخاگی اقویده ها اتکره که بزنشونگی مجبر قلیبد برکه تابسن o'qishga hayallamasdan boringlar, xo'p? Yo'ldan o'tayotganlaringda ehtiyot bo'lib o'tinglar. Sen jiyanlaringni olib ketgin, qo'ldan mahkam ushlab olgin. Yuringlar tezroq. Yaxshi bo'lib kelinglar, bola. Mayli, xayr. Mayli, xayr. Xayr. Bo'ldimi? Menda gaping yo'qmi? Men ketaveraymi? Adasi. Bilasizmi? Haligi malikaga sal qattiq qo'l bo'ling. Pul desa, darrov berolmay. Yo'q deng. کیگن، وقتشتن کیگن دن کیگن، کی نینگی از گنا یاردن بیارد دور دب ات بکوین، خوب. نم قرارش میابدم، از این عتیق بومید میشود گپ لر. بولاده، می نیتم کی نم. نم. عتین عتیق بده دیش ممکن ده. تزیت سیز؟ یخش را بولم ده. خمایل، حالا بر اولاب کلا من گپین، اشتن کیگم دن کین، من کیتدم. یخشو ترگین خب مایل یخش بارد کنید خب رحمت قزینگیز بیتاب اکنلگین بلگین ازدن کین و خالن که سوزگه کت پول کریک بولگن اما شنده خم کسپینگیزن ازگرترشن اویلب کرمگن مسیز کسپی بولگن مخبت اینگیز اتالیک میخردن خم استون مو بازن خیوت تشویشتر بلن بولب حتا که اوز فرزندلرم گه خم وقت اجره تال می خواله من انا شونده تقدرنی اوز سزگه بالا این بارده گنی استد خواهر گن بلس مدی با باشمزگه چکن خربر کن بو الله نی اراده سه تاکی یه روزده انسان زاد باره کن اولر بربرگه دلده بوله بیشیده من آخر کلیارم ده منشو یک کلیارم گشنه من اما اولر سین خر دایم خم اوزگی یک ناله برمسه گن شنر لی ها یخش شنر لی قانی کچ قزم بار قزم Alisan. Yaxshi. Soling yaxshimi? Isming nima desan? Sudiyona. Sudiyona. Ko'ylagim chiroyli. Kim olib berdi buni? Dada. Dadang? Dadajoning yaxshi ko'rasan? Oyimlarni. Ha, yaxshi. Hozir men seni tekshirib qo'yaman. Chuqur-chuqur nafas olasan, xo'p? Xo'p. Qani? Og'ridimi? Yo'q. Endi chi? Ay. Tushunarli. یخش قزم سین بارو بر نما بابتا تنچلی ما سلر تشکره چکب تازه ها دایلن پرویلر بزنه در دست بلن آزنه گپرشدیان گپلرمز بار کچه دا کس پرویلر خاصه چکم خب خب یخش یور اکه قزم گه نما بابتا راست نای دوری گپنه این دلاز شو که قز چنگیزده تغمه یورک باراک بار تومه یورک باروگی؟ خا آخر قزم بیش یاشگه دولده تومه یورک باروگی بوسه تغلگنده یا معلوم بومیده ما من افسوس که یوک بو کسالیگنه تن انگیزده بارلیگنه 30-40 یاشده هم بلیسه بولاده بازده ایسه تغلگنده بازده بر یاشده 10 یاشده و حاکزا دام ایده اورده بولا تیز تیز کسال ننسه
shamollasa yoki kam quvvat bo'lsa, bu holatni aniqlash mumkin. Tushunarli. Tushunarli. Nima qilamiz aka endi? Endi buni tezda jarrohlik muolajasiga olib davolash kerak. Shunda qizimizga yaxshi bo'ladi. Shuning uchun tezda shifoxonaga yotqizishni harakatini qiling. Dori-darmonlar nima bo'ladi? Dori-darmonlar o'zimizda bor. Lekin yo'qlari bo'lsa, men sizga aytaman, yozib beraman, olib kelib berasiz. Endi aka siz o'zimiznikisiz. Ochiqni aytib bering. Operatsiyaga qancha pul ketadi? Endi men bilmadim. Biz sizga qo'ldan kelgancha yordam beramiz. To'liqroq bilib olish uchun kassaga uchrasangiz, qizlar sizga ma'lumot beradi. Tushunarli. Bir amallab toparman pulni. Bugun juma. Dushanba kuni yotqizsam bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Qancha tez yotqizib, tezroq muolajalarni boshlasak, tez harakat qilib, qizaloqni tezroq operatsiya qiladigan bo'lsak, qizaloqqa shuncha yaxshi bo'ladi. Tushunarli. Rahmat. Rahmat aka. Dushanba kuni kelamiz. Xayr. Rahmat. Xo'p. Ada, bilasizmi men kim bo'lmoqchiman? Xo'sh qizim, kim bo'lmoqchisan? Sizga o'xshagan bankir. Nega endi menga o'xshagan bankir bo'lmoqchisan? Balkim onangga o'xshagan o'qituvchi bo'larsan. Hechamde, qachon qaramay oyimga shikoyat bilan kelishadi. Uyda ham tinchlik yo'q. Biz bilan dars qilmay, o'zini ishi bilan mashg'ullar. E, ona qizimi. Mana sizga mazza. Pullarni sanab sarab davlatga topshirasiz. Qolganini bizga olib kelib berasiz. Senga kim aytdi, pullarni cho'ntagiga solib olib keladi deb? Mana Aziz aytdi. Aziz, o'g'lim shunaqa dedingmi? Voy diyor, o'zi ham bizindib kalta edi-ya. O'zi ham mart yigitdi. O'zidan katta yigitlardan ham qo'rqmadi-ya. Voy, yana shu diyor yonni olyapsanmi? Bechara Romeo va mehribon Juletta. O'z hammasi senlarni deb bo'ldi. O'zi hammasi sizlarni deb bo'ldi. Voy, bizda nima ayb? Ularni o'zi shilqimli qilsa, bizda ayb bo'ladimi? Gapirsa ham javob bermay ketishinglar kerak edi. To'g'ri. Ishqilib, bolalarni kollejdan qaytib yuborishmasmikan? Voy, ishqilib qamab qo'yishmaydimi? Jinim sizlar, bitta ikkita gap eshitib oladi. Kollej masalasiga kelganda, mana Mohinur oyisi bilan gaplashadi. Qolsa kerak. Nima qilishni oyim o'zlari juda ham yaxshi biladilar. Voy, biz yomon gapirmadik-ku. Nimaga xafa bo'ladi? Bo'pti ketdi qizlar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi borib keldinglarmi? Yaxshi. Bo'ldi. Doktorlar nima dedi? Ko'rdi. Biz suvda yana bilan tashqariga chiqib ketdik. Doktorlar bilan o'tkir akam gaplashdilar. Xo'sh. Shifokor ko'rikdan o'tkazdi. MRT ham qildik. Kardiograma qilib, eshitib ham ko'rdi. Suq diyonada tug'ma yurak parogi bor ekan. Nima? Qizimga nima bo'ladi endi? Vahima qilma. Operatsiya qilsa tuzalib ketadi. Siqilmay. 2 kundan keyin. Dushanbadan shifoxonaga yotqizamiz. Siqilmay. Qizimga nima bo'ladi endi o'zi? Siqilmay qizim, hammasi yaxshi bo'ladi. Tezroq operatsiya qilinsa tuzalar ekan. Yaxshi ham tezroq olib kelibsizlar dedi. Nima? Doktorlar. Qiz shifokorlar operatsiya qilsa tuzaladimi ishqilib? Jajjigina qizimning boshida shu dard ham bor ekan. Ey xudo. O'zing shifosini ber. Mayli. Tayyorgarlik ko'rib, dushanbadan qolmasdan oboramiz. Ha.
albatta olib boramiz. Feruza, sen maktabingdan ruxsat olgin. Chunki yonida bo'lishing kerak. Ruxsat olaman. O'zim olib yotaman. Qizim, siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo shifosini bersin. Mayli, bo'lib qoling. Maaş qachon olasan? Yaqinda oldim-ku. Endi oy oxirida olaman. Dadamlardan so'rab ko'rsammikan, ha? Yo, yo, ularni bezovta qilmay turgin. Men bir maslahatlashib ko'ray, do'stlarimdan so'rab ko'raychi. Keyin aytaman senga chaqir. Sen uyda bo'lib turgin. Mahnur. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Ol. Dorimni olib kel. Hozir oyijon. Yuragim yomon bo'lyapti. Oyijon, mana doringiz. Militsiya xonadan kelyapman. Oyi, bolalarda ayb yo'q. Nima? Sen qayoqdan bilasan? Men ham o'sha yerda edim. Ular meni deb urishdi. Ular hali seni deb talashishdimi? Yo'q, intizorni ajdan deb bo'ldi. Lekin buning nima ahamiyati bor? Axir bizni guruhimizdagi bolalarni aybi yo'q-ku. Ahamiyati bor. Chunki o'sha intizorni o'z yigitlarga ko'z suzgan. Azizani gapirmasa ham bo'ladi. Axir oyi. Nima oyi? Oyi. Oyijon, iltimos. Faqat siqilmang, men sizga hammasini tushuntirib beraman. Asabiylashmang. Qon bosimingiz oshib ketsa, biz nima qilamiz? Kasal bo'lib qolsangiz. Senlar meni kasal qilishdan boshqa nimaga ham yarardinglar? Unaqa demang, oyi. Xo'sh. Gapirchi. Nima bo'ldi o'zi? Boshdan gapir. Oyi, biz o'qishdan chiqib uyga ketayotgandik. Xo'sh. Ro'paramizdan begona yigitlar chiqib bizga gap ota boshlashdi. Shunda qizlar javob bergani uchun guruhimizdagi bolalar faqat bizni tarafimizni olishmoqchi bo'lishdi, xolos. Shundan keyin ular urushib ketishdi. Bor gap shu. Baribir tinch yo'l bilan hal qilish kerak edi. Qanday qilib oyijon, axir ular ko'cha bezorlari bo'lsa, yaxshi gapga baribir tushunishmasdi. Kap katta bolalar. Tinch yo'l bilan hal qilsa bo'lardi-ku. Mushtim zo'rli jaholat bilan biror narsaga erishib bo'ladimi? Mana oqibati. Melsaxonama melsaxona yuribman. Voy, nima bo'ladi endi? Nima bo'ladi? Charchamayapsizmi harakatlar bilan? Yaxshi ketyaptimi? Rahmat, Xudoga shukr. Qalaysiz o'zingiz? Yaxshi. O'tkir, eshitdim. Qizingizning mazasi yo'q ekan. Tinchlikmi? Shunaqa bo'lib qoldi. 1-2 oy bo'ldi. Shunaqa. Mazasi yo'q. Endi peshanasida bor ekanda. Operatsiyadan keyin o'tib ketadi deyishyapti vrachlar. Shu kattaroq mablag' ketadi deyishyapti. Shunga agar imkoniyatingiz bo'lsa, ozgina pul tomondan qiynalib turgandikda. Shunga yordam bersangiz, tezroq qaytarardim. O'tkir. To'g'risini aytsam, menda ham imkoniyatim yo'q. Bo'lganda albatta yordam berardim. Xafa bo'lmang.
Mayli uzr. Siz bezovta qildingiz. Yo'q, yo'q. Hammas joyida. Sog' bo'ling. Alo. Ha, uzr. Ha, hozir qarindoshimiz keladi. Qarz so'rab o'tiribdi. Gapirma. Nima? Bankga kelganda? Nechinchi epizod ekan? 4-chi epizodmi? A, yo'q. 3-chi menimcha, 3-chisi. Endi nima qilamiz? Yuristlarning aytishicha, korxonani qimmat qog'ozlarini sotishimiz kerak ekan. Keyingi epizodga ham. Yuristlarning aytishicha, barcha qarzlarni yopish kerak ekan. Qarangman bu. Bo'ldi, xo'p. Xormaydilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Okay, yaxshi. Qalaysan, va alaykum assalom. Charchamayapsan? Ishlaring yaxshimi? Rahmat, shukr. Uydagilar yaxshimi? Rahmat. Yaxshi. Bir o'zingni maslahatlashim bor edi. Xo'p, bo'ldi, okay. O'shinga gaplashib olsak bo'ladimi? Hozir 5 minut gaplashib olaylik. Xo'p, bo'ladi. Uzr, ish payti seni bezovta qilib qo'ydim. Bemalol, bemalol. Shoh Mirzoniga shu ozgina qizchami mazasi bo'lmayotganda. O'shanga operatsiyasiga juda ham katta pul kerak bo'lgan. Bir 50-60 million chiqib pul kerak. O'shanga umuman iloji bo'lmayapti-da, shu 10-15 milliongacha topolmayapman. Shunga sharoiting bo'lsa, 2 oy, 3 oyga amallab berib tursang yaxshi bo'lardi, o'rtoq. Hozir men ham ozgina rasxod qilib qo'ydim-ku, o'rtoq. Mayli, o'ylashib ko'ramiz, telefon qilaman, bo'ladimi? Telefon qilib qo'yaman. Yaxshi bo'lardi, bir o'ylab ko'ring. O'ylab ko'raman, telefon qilaman, o'rtoq. Kutaman, harakat qilaman. Iltimos. Bo'ldi, xo'p. Men yana qo'ng'iroq qilaman. Bo'ldi, xo'p, telefon qilaman, harakat qilaman. Uzr, bezovta qilib qo'ydim, rahmat, sog' bo'ling. Xo'p, xo'p, mayli, o'rtoq. Yaxshi, yaxshi. Assalomu alaykum. Habillarga siz so'rab kelishdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Yaxshi. Charchamayapsizmi? Bezovta qilmadimmi? Yo'q, bemalol. Charchamayapsizmi ishlar bilan? Hammasi yaxshimi? Uzr, bezovta qilib qo'ydim. Ozgina maslahatlashim bor edi siz bilan. Xo'p. Kichkina qizcha ham bor, 3 yoshli. Ha? O'shani mazasi qochib qolganda. O'shanga yuragini operatsiya qiladigan bo'lib turibmiz. Shunga puldan 1-2 oyga yordam qilib tursangiz yaxshi bo'lardi. 3-4 kunda keyin operatsiya. Mayli, ko'ramiz, xabarlashamiz. Imkon bo'lib qolsa qo'ng'iroq qilarsiz. Bo'ldi, bo'ldi. Mayli. Maylimi? Xo'p. Mayli aka, sog' bo'ling. Charchamang. Adasi, usta chaqirib yuboring. Dadasi. Pastdan 4-chisi A, tepadan 2-chisi O. Bilmayman. Qanday so'z bo'ladi? Bilmayman. Eng mashhur aktrisaning nomi? Bilmayman dadasi, bilmayman. Sen o'zing hech narsani hech qachon bilmagansan. Yaxshi ham seni men olganman. Chunki men ham o'sha paytda hech narsani bilmaganman. Menga rahmat de. Rahmat, yana bir marta o'la o'lgunimcha xizmat qilaman sizga. Bo'lmasa hech kim olmasdi seni men bo'lmaganimda. Bo'ldimi? Bo'ldi. Endi turib borib, vannani tuzatding, choylarni tuzatding. Usta chaqiradigan ish emas. Shunda chiqib burab qo'ysangiz bo'ldi, qiyinchilik joyi yo'q. Gazetalaringizni tashlang-da, borib uy ishlarini qiling. Krossvordingizni qo'ying. Ey, menga qara. Sen qachon javrashingni to'xtatsang, jumrakdagi suv ham tomchilashni to'xtatadi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum. Menga ish buyurguncha mana kap-katta o'g'lingga ish buyur. Qachon qarama, Shosalim choyini ichiva. Shosalim ovqatingni yeva. Shosalim joying tayyor, uxla. Dadasi turing, ish qiling. Dadasi u yoqqa borib keling. Dadasi bu yoqqa borib keling. Bo'yi mandan baland bo'lib ketgan buni. Ishlatmaysanmi? Mana o'g'ling qilsin. Mandan 3 yosh kichkina bor yo'g'i. Bo'yim qatori bo'lib yotibdi. Oy, nima bo'ldi hozir? Hayronman, bitta jobini tuzatib qo'ying desam shuncha gap.
Sen ham tuzatishlarni bilmaysan, o'g'il bo'lding, balo bo'lding. Jomre tuzatishni bilgan edi, men shunchalik gap eshitmasdim. Vanna jomrega aytyapsizmi? Ha. Ha. Mana borib ko'r vannani. Bir tomchi suv oqmayapti. Yo'q. Voy voy voy, bizani qo'li gul ustamizdan o'rgili. Ha. Eringni qo'li gul xotin, eringni qo'li gul. Rostdan a? Hay. Ertabdan buyon 2 soat urinib o'zim tuzatib qo'ydim. Kecha do'kondan yangi bloki chop keldim, o'rnatib qo'ydim. A? A, qilsang qilibsan. Otang uchun bir pas jim o'tirsang, o'lib qolasanmi? Qayerga keldik? Yura. Bu oxirgi safar qizim? Yo'q, bormayman. Nimaga bormaysan? Qizim, shu oxirgi kelishimiz. So'z berasmi? Ha, hozir kirib chiqsang, chiroyli bo'lib safar ketasan, dadasi. Qizim, yur. Yura. Yo'q, bormayman. Keyin aytgan narsangni o'rgan. Sog'ayib ketasan. Obba qizim, oxirgi marta, qizim. Kel qizim. Assalomu alaykum buvijon. Voy jonim meni, assalom meni, yaxshi keldingmi? Qonning ham ochgandir. Kel. Ma, choy ichib ket, bola jonim. Yaxshi ham siz borsiz. Siz bo'lsangiz ko'chada kutib qolmayman. Voy o'rgilib ketay sendan. Oy, nish bor. Akang o'qishda. Voy bola jonim, sen bo'lmasang men ham zerkib qolaman. Buvijon, choyimni ichib olay, keyin sizga kitob o'qib beraman. Voy, o'rgilib ketay sendan, mehribonim meni. Al. Aliq, al, olmamni. Assalomu alaykum, oyijon. Va alaykum assalom. Yana nabirangizga nimalarni o'rgatyapsiz? Mehr-oqibatni, qizim, mehr-oqibatni. Qan, oyijon? Bir ikki kunga opamlarnikigami, akamlarnikigami borib kelsangiz yaxshi bo'lardi. Biz sizning yoningizda bolalarni ushlamayapmiz. Ko'ryapsiz-ku, quloqsiz bo'lib ketishyapti. Qizim, urushib tarbiyalab bo'lmaydi. Pat nasihat qilib o'rgating. Bola yaxshi gapni oshig'i bo'ladi, ona qizim. Shu Ozod akam sizni xafa bo'lmasinlar deb Elorjonga Vum ketsalar, men ham ketaman. Oy, o'rgilib ketay o'zimdan. Sen meni gapimi bo'lma. Bor xonangga kir. Ana ko'rdingizmi, sizni deb menga gap qaytaryapti. Yonini olasiz. O'zingizni bechara qilib ko'rsatasizmi? Mayli bolam. Sizlar tinch bo'lsanglar bo'ldi. Xo'sh, qachon olib qo'yasizlar meni? Nega men olib borib qo'yarkanman? O'zingiz qo'ng'iroq qilib, ukangnikida zerikdim deng. Mayli, bolam, mayli. Ma, Muhiddinjon, raqamni terib bergin amakini. Men tashlab ketaverasizmi? Siz bo'lmasangiz darvozani kim ochadi? O'rgilay, bolam. Ma, terchi. Mana chaqiryapti. Yaxshimisan, bolam? Men seni ovora qilib qo'ymadimmi? Ishtamisan? A. Nima desam ekan? Meni bir ikki kunga uyingga olib ketsang bo'lardi. A. Nabiralarimni sog'indim. A. Hop. Mayli, bola. Hop, kutaman. Bola jonim. Sen oyijonning aytganini qilgin. Xo'pmi? Yaxshi yurgin. Xo'pmi? Men tashlab ketasizmi? Yashanbada dadangga aytsang, meni oldimga olib boradi. Xo'pmi? Sab. Ketmasdan turib, kelishini o'ylab qo'yadi. O'ynanib ketay. O'ynanib ketay. Oyijon, qachon uyga ketamiz?
Uyga ketgin keldimi? Yana ozgina qoldi. Sog'ayib olsang, keyin butunlay uyga ketamiz. Boshqa qaytib kelmaymiz. Ha? Xo'p. Adam bo'ldi, chiroyli qiz bo'lib qolding. Voy, o'tkaraga keldingizmi? Yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat. Ko'rishdaring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qizim. Yaxshimisan? Yaxshi. Qasarlik qilib dorilarni ichmayapti har doimgidek. Shunaqami? Ha. Nimaga ichmayapsan? Dorilarni ichish kerak qizim. Xo'p. Xo'pmi? Yaxshi. O'tkir aka, sizni doktor so'ragandi. Yo'q. Gaplashib kelasizmi? Xo'p, xo'p, xo'p. Bo'lmasa sizlar o'tirib turinglar, gaplashib, xo'p. Men hozir kelaman. Qizim, dorilarni ichib o'tirgin. Men hozir kelaman, xo'p? Biz endi yotamiz. Hozir kelaman. Kelarsiz? Ha, shu yerdaman. Kel qizim. Assalomu alaykum. Ikkita nomer boring. Ye, va alaykum assalom. Bo'ldi, hozir. Abdurahmon, qaravoring. Qalaysan, Nigora? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Mahallaning boshidagi magazinda ham bor-u. Tandirdan uzilgan siqdan boshqacha-da. Mayli. Mayli, xo'p. Rahmat. Abdurahmon. Shuni ham farqi bo'lmaysan. U qiz seni atilabdan ko'rgani keladi har kuni. Ha, qo'ysangiz aka. U juda ham mug'ambir qizga o'xshaydi. Har kuni kelib, ha? Yo'q, ey. Senlar yoshlar. Qo'ysangiz-chi? Bugun vaqtli ketsam maylimi? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bu mutoblari yo'q edi. Ko'rishga borishim kerak. Yaxshi, xo'p. Faqat xamirni kelib qolib qo'yasanmi? Ha, mayli, xo'p. Voy. Eshitaman. Ha, Karim aka, sizmisiz? O'tkir qizi nima? Komaga tushib qoldi deysizmi? Voy. Ha. Xo'p, xo'p, xo'p. Hoziroq jo'nataman. Sizdan iltimos. Hamma choralarni ko'ring. Shu qiz tuzalib ketsin. Hoziroq jo'nataman. Voy, xudoy men. O'tkirjon, bu yoqqa qarang. Assalomu alaykum, Nigora mamam. O'tkirjon. Kasalxonadan qo'ng'iroq bo'ldi. Zudlik bilan qizingiz oldiga borishingiz kerak ekan. Qizim? Qizimga nima bo'libdi? O'zingizni bosing. Lekin tezroq yetib boring. Men boray bo'lsa, bolalarga hamkasblar qarashar-a? Bolalarga javob berib yuboraman. Feruza? O'tkir aka keldingiz. Nima bo'ldi? Qizimiz. Nima qildi Sug'diyonaga? Bilmayman. Tupida o'tirgan edi. Birdaniga kelib qaltirab hushlab ketdi. Endi nima bo'ladi? Doktor jonatish bo'lmagan gap kirib. O'zingni bos. Men o'zim gaplashaman. Endi nima bo'ladi? Bo'ldi, o'zingga kelib olgin. Assalomu alaykum. Nima gap, doktor? Ahvol yaxshimi? Ochig'i qizingizning ahvoli og'ir. Kutilmaganda yomon bo'lib qoladi. Bunday kasalliklarda bunday holatlar uchratiladi. Hozir zudlik bilan operatsiya qilmasak bo'lmaydi. Operatsiyaga hali bor degandingiz-ku, doktor. Bor edi, lekin vaziyatni kutilmaganda o'zgarishi operatsiyani hoziroq qilishimizni taqozo qiladi. Tushuning,
qizingizni hayot xavf ostida. Albatta operatsiya qildiramiz. Faqat qizimizni hayotdan saqlab qoling doktor iltimos. Yaxshi. Biz qo'limizdan kelgan barcha ishlarni qilamiz. Sizlar ungacha hujjatlarni rasmiylashtirib, xo'p, kelinglar. Xo'p. Iltimos, qizimni hayotdan saqlab qoling. Tuzalgidarmikan? Men hozir hujjatlarni tayyorlay. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Siqilmagin, xo'p. Hozir kelaman. Kunlar ham bormi? Oyijon, qachon keldingiz? Bor o'ynab turgin, keyin gaplashamiz. Alo? Zulxumor? Yaxshimisan? Tuzumisan, yaxshimisan? Uydagilar yaxshimi? Ha? Bolalaring tuzumi? Yo'q, bor. Ha? Xo'jayinim safardan kelishlari kerak edi. Ha? Yo, boraman, albatta boraman. Oyjonimni ham mullakkamga jo'natib yuborganmiz. Oyi. Xo'p. Oyi. Ha, bo'pti, xo'p. Xayr. Oyijon, qornim ochdi. Bor muzlatgichdan ovqatingni olib yegin. Buvijonim bo'lganlarida isitib berardilar. Buvijonim, namuncha shu buvijoningga osilib olding? E, menga qaragin. Kecha dadangni oldi, meni izza qilding. Senlarga yaxshi bo'lsin deb buvijoningni jo'natib yubordik-ku. Men buvijonim bilan yashashni xohlayman. Bor, boshimni qotirma. Bor. Sen hammasiga xo'p hayot sendan hali umidlarim ko'p hayot berganiga shukr arzim yo'q hayot sen ne desang hammasiga xo'p hayot yig'lab orzu qushini osmonlarga uchirdim sen kuylatgan qo'shiqlarni yuragimdan ko'chirdim Goh kimlardan uzr so'rab, goh kimlarni kechirdim. Sen ne desang hammasiga xo'p hayot. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p hayot. Berganiga shukr arzim yo'q hayot. Sen ne desang hammasiga xo'p hayot. Ey hayot. Sendan hali umidlarim ko'p hayot Berganiga shukr arzim yo'q hayot Sen ne desang hammasiga xo'p hayot Hayot kimga durgulzor kimdir o'ynar ko'p kari Olasi bor odamni farqlamasdim ilgari Shartlaringga tez ko'ndim jajji bola singari Sen ne desang hammasiga xo'p hayot Kimdir kimga g'animat kim keyin kim ilgari Sen ne desang hammasiga xo'p hayot Ey hayot sendan hali umidlarim ko'p hayot Berganiga shukr arzim yo'q hayot Sen ne desang hammasiga xo'p hayot Ey hayot Sendan hali umidlarim ko'p hayot Bilmaganim bilganimdan ko'p hayot Sen ne desang hammasiga xo'p hayot Yeah.
kimga dur omad, kimga beshavqat bo'lar. Sinov bergan dardlarning malhami toqat bo'lar. Sog'lik bo'lsa qotgandan ham eng shirin ovqat bo'lar. Belimizda belbog' bor, yig'lasak uyat bo'lar. Sen ne desang hammasiga xo'p xayol. Sen ne desang hammasiga xo'p xayol. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p hayot. Berganiga shukr arzim yo'q hayot. Bilmaganim bilganimdan ko'p hayot. Ey hayot, sendan hali umidlarim ko'p hayot. Sen ne desang hammasiga xo'p hayot. Sen ne desang hammasiga xo'p hayot. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana oyi. Muhiddin qani ko'rinmaydi? Muhiddinni siz olib kelasiz deb o'ylagandim. Ne aytmadingiz vaqtim yo'q deb? O'zim olib kelardim oyijon. Bo'lmasa. Soat 5 dan oshib ketdi-ku. Menga qaragin. Elorga telefon qilgincha. Xo'p. Nima qilib yuribdi ekan bu bola? Uf, qayoqda yuribdi ekan? Elor, nima qilyapsan? Muhiddinni maktabdan olganmiding? Yo'q, haligacha kelgani yo'q. Qo'shnilarnikida ham yo'q. Bo'pti, tezroq kel. Bu bola qayerlarda yuribdi ekan? Elor ham omadli. Men adoy tamom qiladi. Nima qilishga ham hayronman. Menga qaragin. Qo'shlarga chiqib so'rab ko'rguncha, biron kim biror narsa bilar a? Bilmadim oyi. Hozir chiqib so'rab ko'raman yana. Shu bola doim shunaqa qiladi. Salom og'ayni, diyorsanmisan? Ha, mama. Sanda gapimiz bor edi. Mashinaga chiq. Aytavering shu yerda. Chempionatga qatnashyapsan ekan? Ha, shunaqa. Bilasanmi ukam, sanda bir ish bor edi. Bizga bir ish qilib berishing kerak. Nima ish ekan? Sen ringda bizni ukaxonga yutqizib berishing kerak. Rozi qilamiz. Evaziga nima berasiz? Nima xohlaysan? Avval aytingchi, g'oliblikdan ketishga arzirmikan? Mashina, Malibu, yangi, rozimsan? Yo'q, bu kam. Oho, juda narxini oshirib yubormayapsanmi? Ha, men shunaqa qimmat yuraman. G'olib bo'lish uchun ustozimning mashaqqatlari qanchaligini bilasizmi? Siz buni tushunmaysiz. Menga qara, sen yaxshi imkoniyatni qo'lingdan boy berma. Ko'p mahmadanachilik qilma. Sen aytgan taklifni yaxshilab o'ylab ko'rgin. O'ylab ko'r, sanda imkoniyat ko'p. Bo'lmasa nima? Boring. Shef, ko'rmadi. Ko'rmaydiganlar bo'lmaydi. Ko'rolmaydiganlar bo'ladi. Endi yaxshilikcha gaplash deganingizga ko'ngliga qaradim. Bo'lmasa o'zim bilardim. Yaxshi gapirishing shu bo'ladigan bo'lsa, menga qara. Meni o'g'lim birinchi o'rinni olish shart. Xo'p, bajaramiz, shef. Murosaga keltirib qo'y. Ko'nsa ko'nadi. Bo'lmasa sport bilan bir umrga xayrlashadi. Nima qilsanglar ham o'g'limi yo'lini ochib qo'yinglar. Aytganingizdek bo'ladi. Murabbiy bilan gaplashib ko'r. Xo'p. Ye?
Oğlum, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Nima qilib o'tiribsan? Adashib qoldim. Qanaqasiga adashib qolding? Ko'p yurib keldim. Bu jonimni ko'rgim keldi. Bu jonim amakalarimniki dedilar. Uyda kimnidir telefonini bilasanmi? Ha, akamnikini bilaman. Qani, nomerini ayt. Men akanga terib beraman. Kelib seni olib ketishadi. Bugungi kunga kelib, qaysi qilgan yutuqlaringizdan faxrlana olasiz? To'g'ri, bugungi kunda erkak o'qituvchilarimiz kamayib ketyapti. Mana siz erishgan yutuqlaringiz faxrlanishga arziydimi? Endi bilasizmi, men o'zim ham bu bilan og'iz ko'pirtirib maqtamoqchi emasman. Men bu kasbni mana men jasorat ko'rsatdim deb ko'ksimga urib yurish uchun emas, kelajak avlodimizni namunali tarzda tarbiyalash uchun oldimga maqsad qilib qo'yganman. O'ylaymanki, men bunga qismat bo'lsa-da erishdim. Misol uchun shogirdimiz Diyorjon boks bo'yicha chempion bo'ldi. Yana bir Elyor degan shogirdimiz esa noto'g'ri yo'lni tanlashiga bir qadam qolganda saqlab qolishga muvaffaq bo'ldik. Yana bunga o'xshash misollarni juda ko'p keltirishim mumkin. Mana shular men uchun yutuq. Mana shular men istagan niyat. Inson istasa hamma ishni qila olishi mumkin, ammo daraxt ham nihol bo'lib ekilgan joyda meva beradi. Mening maqsadim o'zimni mana men o'qituvchilikni epladim deb ko'rsatib qo'yish uchun, isbotlash uchun emas. Mening niyatim mana shu kasbda butun umr qolish. Mana shu kasbni fidoisiga aylanish. Otamga o'xshab shogirdlarimni aziz ustoziga aylanish. Har yili, har oy, kerak bo'lsa har kuni o'z natijalarini ko'rsatish. Men uchun hammasidan ham ko'proq mana shu qiziq. Rahmat. Do'stim, qanday sen yaxshimisan? Qo'lingdagini ber bu yoqqa. Chempion. Qanday, yaxshi kelib oldingmi? Salom do'stim. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? Ishonardik senga. Qani yaxshilab bu? Yaxshilab, yaxshilab. Rahmat. Ha, qolsin, qolsin. Gapir. Zo'r, chempion. Tinchmisan? Mana. Dadangga ham qolsin. Rahmat. Rahmat. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Qo'lingsan, yaxshi borib keldingmi? Charchamadingmi? Qo'l qalay qo'l. Rahmat. Joydami? Hammasi joydami? Ketdingmi endi choyxonaga? Yuringlar, bolni kutib o'tiribdi. Qani choyxona? Choyxona qochmaydi. Birinchi o'rinda onaning ko'zlari to'r. Onang bilan gaplashasan. Onaning oldiga borish kerak. Keyin choyxona qochmaydi. Oldin onaning oldiga boramiz, a? Mayli, ketdik. Chempion. Maladis. Salom, yaxshimisan? Yaxshi keldingmi? Rahmat, yaxshi. Rahmat. Bilasanmi o'rtoq, ahvolim chatoq. Biznesim o'xshamadi. Sheriklarim sotib ketishdi. Tinchlikmi? Ha, tinchlik. Mashinamni sotdim. Mijozlarimni yo'qotdim. Xullas, biznesim yurmadi. Shu desang, ish qidirib yuribman. Shu o'zimizning sohaga qaytsammi deb turibman. Sizlarda ish bo'lsa, ishlamoqchi edim. Mana biz ham shu sohani tugatganmiz. Erkak o'qituvchilar esa juda ham zarur bizga. Rahbariyat bilan gaplashamiz sen haqingda. Siz harakat qilsang, bu tomonlama ham o'zingni ko'rsatsang bo'ladi. Hali hammasi oldinda. Ishimiz u qadar qiyin emas. Axir shu sohada tahsil olgansan-u, nazarimda ko'nikib ketasan. Hammasi yaxshi bo'ladi. Xohlasang, rahbarning oldiga hoziroq kiramiz. Birga gaplashamiz. Muntazam ishlaganing baribir yaxshida. Yaxshi bo'pti kelganing. Rahmat do'stim. Ko'rib juda ham xursand bo'ldim. Yur, hoziroq kiramiz. Qani yur. Hammasi yaxshi bo'ladi. Agar yana bitta shunaqa qiladigan bo'lsang, seni hech kim qutqarib kelmaydi, tushundingmi? Keldingmi? Mana oyi. Keldingmi bolam? Voy. Oyijon keldi. Boshqa bunaqa qilmagan, tushundingmi? Uyda hech kim bo'lmasa men nima qilay? Ishi yopiq, och qolib ketdim. Keyin amakimlarnikiga bormoqchi edim, adashib qoldim. Akalitni qo'shni xolangga tashab ketdim. Nimaga so'rab olmading? O'z yo'qligimni bilsiz, uyda o'tirasiz deb o'ylagandim. Voy, o'zim urgilay sendan bolam, kechir. Oyi, bu jonimlarni olib kelsak bo'lar ekan. Ha, to'g'ri fikr. Voy, topildimmi? Voy, bujon. Assalomu alaykum, bujon. Qayerlarda yuribsan, ha? O'rgilib ketay. Keling.
kelin. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Tuzumisiz? Nima bo'ldi? Kelin, kelin. Nima bo'ldi? Ko'rmaysizmi shuntakangizni? Qayerlarga yuribsan, ha? Xizrni yo'qlasak bo'lar ekan. Hozirgina oyjonim siz haqingizda gapirib turgan. Rostdan-a? Uyga olib kelgin deb. Ha, rostdan. O'rganib ketay senlardan. Oyi, siz bo'lmasangiz bu bolalarni umuman eplab bo'lmaydi. O'rganib ketay. Ha, bu jon, rostdan ham bekorga aytmaydi-yu, qarisi bor uning, parisi bor deb. O'rganib ketay. O'zi ham har kuni ko'zim oldi o'tardilar. O'rganib bo'laman. Yaxshi yapsiz borsin bu jon. Oy, jonim sendan o'rganib ketay. Xo'sh, nima gap? Shu keluvdim yana. Negadir bolasiz. Manimcha ishlamas ekanman. Bolalarni juda sog'indim. Bu mani kasbimligini tushunib yetdim. Qancha ish qilib ko'rmadim. Bilmadim. Eplamadim. Men sizga boshida aytgandim. Ustozlik kasbi shunaqaki, boshida juda ham murakkab deb tuyuladi. Keyin esa shogirdlaringiz sizga yasha olmaysiz. Biroz sabr qilib turing dedim. To'g'ri. O'zingiz ketib qoldingiz. Inson bir kasbni yelkasidan ushlamagunicha ko'p kasbni nima deydi? Ko'p kasbda ishlab ko'rar ekan. Oxir-oqibat baribir o'ziga yaqin kasbni tanlar ekan. Bolasiz yasholmasligimni tushunib yetdim. Shunaqa. Endi men siz uchun rahbarimiz bilan gaplashib ko'raman. Agar ruxsat bersalar ishlashingiz mumkin. Rozi bo'larmikinlar? Endi buni vaqt ko'rsatadi. Hozir gaplashaylikchi. Agar ruxsat bersalar, o'sha o'quvchilaringiz, o'sha shogirdlaringiz bilan ishni davom ettirishingiz mumkin. Yaxshi bo'lardi. Qani marhamat. Agar sizda imkoniyat tug'ilsa, erkak o'qituvchilar sonini ko'paytirish uchun nima qilgan bo'lardingiz? Bilasizmi? Kelajakda shunday rejam borki, o'zim maxsus maktab ochmoqchiman. Unda albatta erkak va ayol o'qituvchilar soni teng bo'ladi. Va shu yo'l bilan o'quvchilar orasidagi o'qituvchilik kasbiga bo'lgan ishtiyoqni oshirmoqchiman. Bilasizmi, qiz bola biror bir ayol o'qituvchiga havas qilib o'qituvchilik kasbini tanlaydi. O'g'il bola nima qiladi? Hamma o'qituvchi bugungi kunda juda ham ko'pchiligi ayollardan iborat. Bunday xususiyatni o'zida shakllantira olmaydi. Natijada bu kasbga muhabbat uyg'onmaydi. Sanoqli erkak o'qituvchilarning ichida havas qilishga arzigulik nima xususiyat bo'lishi mumkin? Har doim ham havas qilarli jihatli o'qituvchilar chiqavermaydi. Shu sababdan erkak o'qituvchilarimiz qanchalik ko'p bo'lsa, yoshlarimiz orasida ham bu kasbga bo'lgan mehr, muhabbat oshadi. Bu albatta natija beradi deb o'ylayman. Tushunarli. Sizga katta rahmat mazmunli suhbat uchun. O'ylaymanki, ushbu ssenariyimiz hammaga ma'qul keladi. Xudo xolasa. Sizning ham ishlaringizga rivoj, ijodingizga omad. Juda ham xursandman. Shunchalik bizni kasbimizga qiziqib, bizni har bir natijamizni e'tiborga olayotganingiz uchun juda ham xursandman. Rahmat sizga. Rahmat. Hayot bag'ringda shod yashnasin inson. Hayot quchog'ingda yashasin inson. Hayot zulmat bag'rin quchmasin inson. Bedavlatga o'zing davlat ber hayot. Befarzandga o'zing farzand bo'l hayot. Bir kam qalbimni aylagin butun. Bu dunyoga hech kim bo'lolmas ustun. Yarim tirnoq qazar ko'ngillar uchun. Otasizga